Yana bitta Gentra olib qoldik. Bu Gentramizga qilingan ishlar: Gentramizga BGVga Alcantara чехол taqib berdik. Чехол imizni tushishlari mana, чехол imiz ham go'zal chiqdi. Hamma yo'g'ini yopdi birga bir bo'lib. O'rtalariga qanaqadir oq полоска lar aralashgan, коричневый ga qora Alcantara. Matolari ham toza. Mana чехол imizni chiqishlari, chekkalari, кожа lari va perforatsiyalari. Чехол imiz birga bir bo'lib chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzil 59-maktab, lokatsiya bo'yicha чехол полик номер 1. O'zimiz go'zal qilib, установка qilib, o'rnatib qo'yib beramiz. И чехол imiz orqalaridan tushishlari ham mana birga bir chiqdi. Har xil расцветка lari bor o'zimizda. Chiroyli qilib, go'zal qilib, установка qilib o'rnatib beramiz. Ha, чехол qo'ying. Qo'linglar chiqarib yuborish. Gentramizga ham yarashimi chiroyli chiqdi.